90-yillarning multfilmlari yosh tomoshabinga nisbatan juda ham qahr qattiq bo'lgan ekan. 90-yilda o'sgan millenniallarni psixически nestabilniy qilgan ko'pgina multfilmlar bor va bugun o'shalarning bittasi haqida gaplashamiz. Manda ekzistensial krizis uyg'otgan Земля до начала времен. Mana bu multfilmni manimcha ko'pchilik eslab olsa kerak. Film ustida juda ham mashhur ijodkorlar ishlagan, rejissyorlik kursida Don Bluth va prodyuserlik kursida esa butun dunyoga tanish bo'lgan Steven Spielberg. Bu film haqidagi Steven Spielbergning fikri, o'ylab ko'ringlar, Chelyusti filmini olgan odamning fikri, bu juda ham qahr qattiq, juda ham dunyoga odamlarning ko'zini ochib qo'yadigan multfilm. Shuning uchun buni bu holatda kinoteatrlarga qo'yish mumkin emas deb Steven Spielberg rejissyorga aytgan va multfilmdan 20 daqiqa xronometrajni kesib tashlagan. Bu o'rtada Steven Spielberg va rejissyor o'rtasida juda ham katta muzokaralar va katta xabargarchiliklar bo'lgan, lekin baribir Steven Spielbergga o'zingizlar bilasizlar vesi bor va Steven Spielberg bu sportda yutib chiqqan va o'zingizlar o'ylab ko'ringlar, 20 minutini kesib tashlaganda shunchalik yuragimizni ezib tashlaydigan bu multfilm yana ham qahr qattiqroq bo'lishi mumkin bo'lgan. Bu multfilm mavzuga tayyorgarlik ko'rayotgan paytimda juda ham mudhish bir faktga duch kelib qoldim. Hammamizga o'sha kichkinagina kalta kesak roli bilan tanish bo'lib qolgan chiroyli ovoz Judit Barsi premyeradan bir oy oldin o'z otasi tomonidan osib tashlandi. Va bu faktni bilganimdan keyin bu multfilmni yana qaytadan ko'rish men uchun yana ham og'irroq bo'ldi. Yosh tomoshabinlar bilan umuman o'ynash niyati yo'qligini birinchi daqiqalardan ko'rsatib qo'yadi, chunki undagi o'sha boshini o'zida hayot charxparagi shunaqangi oddiy, shunaqangi qahr qattiq narsalar shunaqangi oddiy qilib ko'rsatilganki, bu narsani ko'rib turib hozirgi ongim bilan yosh bola paytimda albatta bu narsani tushunmaganman, lekin hozirgi ongim bilan ko'rib turganimda qattiq uchun olingan multfilmligini anglab yetdim. 90-yillarning multfilmlari oddiy tomoshabinga, yosh tomoshabinga nisbatan juda ham qahr qattiq bo'lgani bilan, lekin o'sha multfilmlarda Bambi, Qirol Sher, Все попадают в рай, shu multfilmlarni menimcha hozirgi chiqayotgan multfilmlardan ko'ra qanaqa bir qalbi borga o'xshab menga tuyuldi va menimcha hozirgi yosh bolalarga o'sha paytdagi multfilmlarni ko'proq ko'rsatsa, ayni muddao bo'ladi. Hozirgi kallasi tualetdan chiqqan Skibidi tualetlardan ko'ra ancha ko'proq ma'naviy oziq olishadi va hozirda chiqayotgan ko'p multiklar faqatgina kommersiya, kapitalizatsiyaga qaratilgan va o'sha yosh tomoshabinga, o'zi tomoshabinga nimadir yetkazish niyati yo'q. Faqatgina bizdan shu pul ishlash niyati. Xullas, o'zingizlarga o'sha yoshligingizda psixologik travma yetkazgan albatta multfilm yoki filmni kommentariyada yozishni unutmanglar. Keyingi obzorlarda ko'rishamiz.